Balki mana shu Instagram sababli ko'pchilik depressiyaga kirib ketyapti, o'zini halovatini yo'qotyapti. Balki mana shu depressiya sababli ko'p ajrimni kelib chiqyapti. Eri ayolini taqqoslaydi, ayoli erini taqqoslaydi. Ko'p tolibi ilmli, ko'p yoshlar depressiyaga kirib ketyapti. Taqqoslash. U bilan taqqoslash, bu bilan taqqoslash, kimdir millioner bo'lyapti, kimdir ota-onasini hajga yuboryapti. Bilamiz, ko'pchiligimiz stressda bo'lganda sirasi Instagramni ochib reels ko'ramiz. Yana ham tubga olib kirib ketadi bizani. Hammani o'zini vaqti bor. Kimdir tepadan o'tayotganda, siz pastdan o'tayotgan bo'lishingiz mumkin. Kimdir pastdan o'tayotganda, siz tepadan o'tayotgan bo'lishingiz mumkin. Hammani o'zini vaqti, savati bor. Balki vaqti kelgandir Instagramga limit qo'yish. Ishlataylik, ishlatmaylik emas, faqat maqsadlik bo'lsin. Balki mana shu Instagram sababli ko'pchilik depressiyaga kirib ketyapti, o'zini halovatini yo'qotyapti. Balki mana shu depressiya sababli ko'p ajrim